Jobir aka yangi moshina olibdi, qara. Zo'r a? Yangi olibdi-yu, chang hamma yo'g'i. Chang? Ha? Top-toza turibdi-yu, tomga ketganmi? Top-toza emas bu. Ey, Ha, yaxshi. mashina yursam bo'lmaydimi? Tushunmadim. E, uzr aka. Yur, jinni. Qalay, zo'r chiqyapti bino. Shaharimiz ham rivojlanib ketdi. Bino yaxshi, lekin kir. Chang. Tozalikka e'tibor yo'q. Shahar. Yana boshladingmi? Nimasi chang? Top-toza turibdi-yu. Ya, ya, toza emas. Chang deyapman senga. Ha, yur. Odamlar ham kir bo'lib ketibdi. Yana boshladingmi? Tavba qildim. Ey. Ey, tufligini qara. Kirligini chang ketibdi. Ha, endi tushundim. Yur hozir sani bir joyga boraman. Hah, mana, shahar shahar. Shahar ham kirmi? E, insonlar kir bo'lgandan keyin shahar ham kir bo'ladi-da. Nima o'zgarardi? Muammo nimadaligini bildim. Hozir. Endi nima qilyapsan? Ber. Asli atrof chang emas. Faqat seni ko'zlaring chang ko'ryapgan. Birovlarni kir deyishdan oldin balki o'zingni kiringni tozalab ko'rarsan. Ko'zingizga odamlarni faqat xatosi ko'rinyaptimi? Demak, bu sizning katta xatoyingiz.